Hammaga salom, bugun sizlar bilan qo'limizdagi smartfonimizning ekranini kompyuterga translyatsiya qilishni hamda kompyuter orqali ushbu smartfonimizni onlayn boshqarishni ko'rib chiqamiz. Kanalimdagi quyidagi kommentariya uchun ushbu rolikni taqdimlayapman. Agarda sizda ham shunaqangi savollar, texnika borasida yoki takliflar bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiring. Savollaringizga javob topishga harakat qilaman. Mavzuga qaytsak, biz translyatsiyani MozyBand dasturi orqali amalga oshiramiz. Avvaliga ozgina qisqacha ushbu dastur haqida aytib o'tsam, bu dasturning plus va minus tomonlarini. Ushbu dastur yordamida biz smartfonimizning ekranini kompyuterimizga translyatsiya qilishimiz mumkin. Bundan tashqari, smartfonimizni kompyuter orqali boshqarishimiz mumkin, ya'ni klaviatura mish orqali hamda kompyuterimiz va smartfonimiz orasida ma'lumotlar almashinuvini ham amalga oshirishimiz mumkin, ya'ni MP3 yoki rasm ko'chirish shunga o'xshagan. Endi minus tomonlarga o'tsak, minus tomonlari juda ko'p. Birinchi minus tomoni, har safar siz smartfoningizni kompyuterga ulayotganingizda kompyuteringiz internetga ulangan bo'lishi kerak. Afsuski, biz internet ushbu dastur ishlamaydi. Agarda sizda kompyuteringizni internetga ulash imkoniyati bo'lmasa, ushbu dastur sizga to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi minus tomoni, ushbu dastur sizdan zamonaviy smartfon talab qiladi. Ya'ni sizning smartfoningizda MHL texnologiyasi bo'lishi kerak. Buni ushbu texnologiya haqida smartfonni televizorga simsiz translyatsiya qilish video rolikimda ushbu texnologiya haqida batafsil aytib o'tganman. Agar qiziqarli bo'lsa, ko'rishingiz mumkin. MHL texnologiyasi smartfonlarning ekranini kompyuterga yoki bo'lmasa televizorga translyatsiya qilish imkoniyatini beradi. Buni sizda MHL texnologiyasi bor yo'qligini qanday ko'rsa bo'ladi? Buning uchun siz shunchaki telefoningizni nastroykadan podkluchenie i ustroystva ga kirasiz, bu yerdan USB degan joyga va u yerda MIDI, mirroring va shunga o'xshagan bo'lim bo'ladi. Aynan ushbu bo'lim MHL texnologiyasi hisoblanadi. Keyingi minus tomoni, sizdan zamonaviy operatsion tizim talab qiladi, ya'ni sizda agar XP o'rnatilgan bo'lsa, agar ushbu dastur sizga ishlamaydi. Bundan tashqari 64 razryadli Windows 7, 8 yoki 10 bo'lishi kerak. Endi dasturdan foydalanishga o'tsak, birinchi bo'lib kompyuterimizni internetga ulaymiz hamda moziben.com saytiga kiramiz hamda bu yerdan ushbu bo'limdan MozyBand dasturini kompyuterimizga ko'chirib olamiz. Ko'rib turganingizdek, menda uje ko'chirib olinmoqda. Pastda moziben.exe hamda ushbu dastur ko'chirib bo'lindi. Men sirasi o'tkazib yubordim hamda ushbu dasturni biz o'rnatamiz. moziben.exe ga 2 marta bosamiz. Dalsha next install hamda bizda zagruzka o'tadi. Zagruzkadan keyin ushbu dastur ochiladi. Sizda protsess sekin bo'lishi mumkin. Men video qisqaroq bo'lishi uchun tezlashtirdim. Ushbu dasturni ishga tushirganingizdan keyin internetdan bir nimalarni 1 soat ko'chirib oladi. Buni kutib o'tirasiz. Men tezlashtirganim uchun sizga tez yetyapti. Sizda bu protsess juda uzoq cho'zilishi mumkin. Agar internet sekin bo'lsa, tempoli manimcha yarim soat tochna sizda ushbu dastur o'zini bir nimalarini ko'chirib oladi. Ushbu dastur ko'chirib bo'lgandan keyin ochiladi. Agar sizda Android bo'lsa, Androidni belgilang, iPhone bo'lsa agar iOSni belgilang. Keyin ushbu bo'lim chiqadi. Bu yerdan siz selektorga qilib barchasini o'tkazib yuborasiz hamda sizdan USB'ni ko'rsatadi, login hamda parol so'raydi. Shu bilan kompyuterdagi ishimizni to'xtatamiz va hamda smartfonimizga o'tamiz. Agarda sizda Samsung telefoni bo'lsa, agar MobiZen Mirroring Samsungni, agar Samsung bo'lmasa, ushbu dasturni MobiZen Mirroringni ko'chirib oling hamda ustanovka qilib, ushbu dasturni ochasiz. Dasturni ochganingizdan keyin sizdan elektron pochta tanlashni so'raydi. Elektron pochta xohlaganingizni belgilang hamda parolni kiriting. Parolni biror joyga yozib qo'ying, ushbu parol bizga kerak bo'ladi. Keyin ushbu bo'limda chiqadi, qo'llanma. Ushbu dasturdan foydalanish bo'yicha qo'llanmani shunchaki o'tkazib yuboring hamda telefonimiz ham qarayib tayyor bo'ldi. Keyingi qism bu nastroykaga kiramiz. Bu yerdan podkluchenie ustroystvaga kiramiz hamda telefonimizni USB kabel orqali noutbuk yoki kompyuterimizga ulaganimizdan keyin bizda ushbu bo'lim bo'ladi. MIDI interface manda sizlarda mirroring shunga o'xshagan biror bir narsa bo'lishi kerak.
Keyin esa nastroykadan sistemaga kiramiz. Bu yerdan o telefoni degan joyga kiramiz. Bu yerdan ko'rib turganingizdek nomer sborki degan joyga 7-8 marta bosasiz hamda sizga razrabochik bo'limi chiqadi. Bu yerdan nazat qilib Dilya razrabochik bo'limiga kirasiz hamda pastga tushasiz. Bu yerdan biz Atlatka pa USB bo'limini qidiramiz. Hamda ushbu tichkachani yoqamiz. OK beramiz. Kompyuterga o'tamiz. Bu yerda MobiZen dasturini ochamiz. Bizdan elektron pochta va parolni so'raydi. Boyagi registratsiyadagi elektron pochta hamda parolni kiritamiz. Bizda internet kompyuterimizda yongan bo'lishi kerak, ya'ni kompyuterimiz internetga ulangan bo'lishi kerak va bizda ozgina nastroyka o'tganidan keyin telefonimizdan ushbu so'rovni so'raydi. Bu yerdan Всегда deb tichkacha qo'ying hamda OK tugmasini bosing. Hamda razreshit bo'ladi. Bundan keyin ko'rib turganingizdek dasturimiz оказывается pullik ekan. 2 kun biz bepul foydalanishimiz mumkin. 2 kundan keyin ushbu dastur ishlaydimi yo'qmi bilmayman. Manimcha ishlasa kerak. Va mana ko'rib turganingizdek biz smartfonimizni kompyuter orqali boshqaryapmiz. Dasturning minus tomoni, menga yoqmagan tomoni, ochig'ini aytsam, har safar smartfonni ulaganimizda translyatsiya uchun kompyuterimiz internetga ulangan bo'lishi mumkin va u internetdan nimalarnidir tekshiradi. Bu katta, juda katta minus tomoni. Menga shu tomoni yoqmadi uchun men ushbu dasturdan umuman foydalanmayman. Sizlarda albatta tanlov bor. Siz bu ushbu dasturdan foydalanishingiz mumkin yoki foydalanmasligingiz mumkin. Yaxshi yo'li emulyator bor, Android emulyatorlar. Agar siz Android o'yinlarini kompyuterda o'ynamoqchi bo'lsangiz, buning uchun alohida menimcha 20 taga yaqin Android emulyator bor kompyuter uchun. Ushbu dasturlardan foydalanishingizni maslahat bergan bo'lardim. Albatta, agar bu qiziq bo'lsa, agar bu haqda alohida video tayyorlayman va shuning bilan videoyimni yakunlayman. Agar video yoqqan bo'lsa, sizlarga albatta like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Zamonaviy hayot sari.